Nos sotayotganlar nimani sotayotganlariga qarab qo'yinglar. Musulmon ummatini qirilishiga, yo'q bo'lishiga hissiylarni qo'shyapsizlar. Sigaret sotayotganlari. Ajib, katta savdo markazlarida g'arbda 20% daromad sigaret sotishlikdan kelar ekan. Sigaret sotadigan. Hoji aka bo'ladi. 5 mahal masjid namozga chiqadi. Magazinida eshik tagida do'konda sigaret sotiladi. Va la taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima. Alloh taolo buyuryapti bizga. Hamda o'zlaringizni o'zlaringiz o'ldirmaymiz. Albatta Alloh sizlarga mehribon bo'lgan zotdir. Chekish birodarlar, inson o'zini o'zi qatl qilishi faqat sekin-sekin qatl qiladi. Sekin portlaydigan bomba bu. Tabiblar aytadi, tamakini doim chekkan odam o'zini joniga o'zi suiqasd qilayotgan odam deyishadi. O'zini o'zi o'ldirgan odamni qiyomatda ahvoli nima bo'lishini bilasizlarmi, birodarlar? Siz sigaret chekishlik bilan o'zingizni o'zingiz o'ldiryapsiz. Bunda shak shubha yo'q. La zarara va la zirar degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Zarar ko'rish ham yo'q, birovga zarar ko'rsatish ham yo'q. Sigaret chekishlikni bitta foydasini ayting, men sizga 10 ta zararni aytib beraman.